Qizlar, bugun sizlar bilan идеальный ertalabki skincare routine, ya'ni yuz parvarishini o'zim ishlatadigan mahsulotlar bilan birga qilamiz. Yuzimni shu пенка bilan yuvaman. Bu quritmaydi. Mana. Man bunaqa narsalarga katta e'tibor beraman, allergiya toshib ketmasligi uchun. Yuzimni yuvib keldim. Keyingi etapimiz bu toner. Menga yoqadigan tonerlarni hammasini ichida gialuron kislotasi bor. Bular serum. Bittasi kunduzgi, bittasi kechki. Kechkisini ichida retinoli bor. Buni ehtiyotkorlik bilan ishlatish kerak. Man haftada ikki marta ishlataman. Bu kunduzgisi, ichida pantenoli bor. Yuzimizni chuqur namlantiradi va terimizni tiklaydi. Qizlar, bo'yin qismini unutmaymiz. Kunduzgi va kechki kremlarim. Bularni hidi zo'r. SPF. Hozir aynan shunaqa упаковка lar trendga chiqyapti. Bu SPFni qaranglar. Oldindagi SPFlarga o'xshab yuzingizni oppoq qilib qo'ymasdan, taningiz rangiga moslashib ketadi. Va qaranglar, shuncha уход dan keyin yuzim yartillab ketdi. Hozirgi qo'l kremlar ham juda ham rivojlanib ketdi. Buni hidi cherry, ya'ni olchani hidi keladi. Bu уходовая линейка Modeli brendi, Buyuk Britaniyani mahsuloti.